Hasan, kecha kelgan двойка larni обзор qilib bermaysanmi klientlarga? Mana bugun hozir hamma rangini ildik. Mana bitta обзор qilib beraman. Mana shunaqa Leon materialli двойка mizdan kelgan. Buni размер lari, orqalarini ham ko'rsating. Buni размер i 48 dan 50 54 gacha keladi bu. Hop, mana shalvarini ham ko'rsating. Mana shalvari. Shalvarlari ham keng chiqqan. Shalvarlari ham keng, необычный fason. Уже tugayapti bular. Ulgurib qolinglar, bu anaqalari bor. Количество bor hali bundan. Keyin mana oq rangidan ham bor. Buni mana ranglari oq, коричневый, to'q бежевый, синий rangi bor bu modelda. Keyin bunaqa yoqali fasondan ham bor. Lamplaari Cho'ntaklarini chiroyli необычный. chiqqan ekan, a. Ha, mana qo'llarini ko'rsating. Ha. Mana orqalari. Buni ham размер i 48 dan 56 gacha standart bo'ladi. Buni ham to'q бежевый, oq, qora, mana bunaqa грязный розовый, keyin mana havo rangidan bor. Bu modelda ham. Aytgancha, bu model boshqa, o'zi uchtadan qo'yilgan. Mana bu modeldan bor keyin mana стойка li fason. Buni ham ko'rsating. Cho'ntakli fason. Chiroyli model bu ham. Leonni yaxshisi keyin bu. Materialini ko'ring. Yaxshi ekan, a. Leonni yaxshisi. Buni стойка yoqali. Mana buni ham, bu modelda ham xuddi shunaqa ranglari bor bu yerdagi. Просто joy yetmagani uchun qo'ymaganmiz. Mana bunaqa uchta qo'yganmiz. Mana стойка yoqaligidan ham грязный розовый, havo rang, oq, коричневый, to'q бежевый ranglari bor. Bulardan hammasidan hozircha пока bor, lekin ulgurib qolaylik, tez tugab qoladi. Yaxshi modellar. Оптом ga ham, donaga ham bor. Bemalol kelaverasizlar. Sifati zo'r, качество si.